Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana biz bugun Shahbozorni oldiga keldik, ko'rgani. Bir haftani kelmoqchi edik, bo'lsa vaqtimiz bo'lmadi. Mana bugunga nasib qilgan ekan. Inshaalloh kiramiz oldiga, o'zlaring ko'rasiz. Ko'rasan? Assalomu alaykum. Adash, mening ismim Shahboz. Yaxshi, tanishgan o'xshasam mana shu yerdan. Qaraysa bu ham bismillah. Sog'lig'i yaxshi charchamasan? Dadam ayam bor. Nimish qilib? Dadam bir oy oldin Rossiyaga ketdi, hozir kunlik ishlarga chiqayotgan. Bir oy oldin ketgan. Kunlik ishlarga chiqib turdi, hozir. Hozir urush bo'layotgani uchun Ukraina, Rossiya o'rtasida urush turgani uchun. Kunlik ishlar ham yo'q bo'lib, hozir ishsiz. Ishsiz. Ayam shu sut qatiq sotib tirikchilik. Mol bor. Ha, pensiya ham ro'zadan olmaydi. O'zining pensiyasi. Ha. Kalasi qancha turar ekan hujon? Elektronik. So'rabdim. Ko'rdim, oylik sotada ko'rdim. 1200 dollar ekan. 1200 dollarmi? Hozir bu yerda kirib kelishimi kalasi ko'rdim-da. Oddiy. Uni davlat bergan? Ha, davlat berdi. Berdi? Uni yo'q, yo'q, ana bu doktorlarga borishga ishlatib turaman endi hozir. Naqib turaman. U holida kirib chiqishimga eski kolleksiya. Ana bor. Ana yotman kasalligi qanaqa u davolasa bo'ladimi? Uni operatsiya. Bo'ladi. Yara bo'lgan, yotirilgan yara bo'ladimi? Yotoq yara deydi, yotoqdan chiqadi. 2016-yil Toshkent kollejida o'qiganman-da. Maxsus kollejda o'qiganman. O'shanda ko'p ana o'qishga yaqinmanda men yaxshiman o'qishim yaxshi kollejda ham shu faqat o'qish bilan bu ko'p kolleskada o'tirib qolganman. Soat 7 dan 6 dan turardim. 8 gacha kolleskada o'tirsam ham 8 gacha tayyorlanib, keyin kollejga 8 dan kechqurun 5-6 gacha ham yuraverardim. Kolleskada. Kolleskada yurardim men. Aslında fakat kırıp çıkışım kaleskede bulardı. 8'den kendim yatı ilginç olan gibi düşürdüm bakamazsam, sen boşanmazsam. Kuğu oturken yıkansın mı? Haa. Onyuksa, 14 saat geçe otur işte. Kuğu'da var şey. Kuğu'da çırıçıyor. Şey geldim şu... Yatı ayara... Bana şimdi çukurla ile bak gitti. Bağırıp. Kegen 2019 yılda... Mana shu qish kunlari edi, dekabr oyida. Mazam bo'lmadi. Ha, gripmanda deb uncha dori-pori ichishgan ham qilmayman-da. Ketkizib yuboraman deyman-da. Keyin uje asta-sekin gripman deb. Ana bu. Ishtaham yo'q, yo'qoldi. Ishtaham yo'qoldi. Uje borib bitta joyda yotadigan bo'lib qoldim. Bu tomonda-da, ya'ni o'ng tomonimda. O'ng oyog'imda. Keyin o'ng oyog'im ishlaydigan ishib ketdi. Ishib ketdi-da keyin mazam bo'lmay uje zafarga bordik doktorga. Keyin buni sirazi Toshkentga Toshmega bormasa bo'lmaydi buni. Bu shakkacha o'tib ketgan bo'lsa mumkin bu yara dedi. Yara dedi keyin taksi gaplashdik taksida. Mana shunday qilib yotib, yotqizib, sidan yotqizib qo'ygan. Yot qizdirib borgan. Zo'rg'a mana shunday yotibman. Keyin rentgenlar boshqalar qildik. Keyin u rentgen qog'ozlari bilan javoblari bilan shek o'tmagan ekan. Rentgen qog'ozlari javoblari bilan yana Zafarga keldik. Zafarda yot olib qolamiz yotadi dedi. Keyin unda dadam ham Rossiya dedi. Paytam 2019-yil. Keyin meni u yoqda tekshir qilishdi, hamma analizlar qilishdi. Qonim 56 gacha tushib ketgan ekan. 56 gacha tushib ketgan. Salkam koma holatiga tushib. Dadam bo'lmagan, tog'amlar navbat qilib meni qarashgan edi. Ayam qatnagan, qancha qatnagan. Keyin ikkita shu paketda qon quyishdi menga. Keyin 10 kunchami yotib chiqib keldim-da.
10 gün içinde. Şimdi hazır, hala şu yerden davalıyorsun ama? Ha, hazır hem davalıyorsun. Faydası kamer yaptın mı diyorlar? Hazır hem de öncele. Kaptıramıyoruz ya şimdi. Hastası, hastalığı şimdi. Bu, bu cahide çıkan, bu cahide şimdi tamırlar yok ki şimdi mesela. Tamırlar yok ki şimdi. Anladım. Bitiş sal, kıyın mesela. Ne olur? Bitiş kıyın edin. 2019 yılda yatıp çıkan olsam hani 2020 yılı kış günü de yani aslında mazam bulmaya yürüyordum. Ayağı bir doktorga borç gereği de, bir doktorga borç gereği de dedim. Ki yine de pul bulmadığım için daha doktorat durup pensiyon çıksan, okusan, dokusan, pul bulsan de yürüdük yürüdük. Ne yani maşa yapayım, işip gitti. İşip gitti. İki gün işip gitti de bir cöyle yatıp ıssığım çıkıyordum ki. Her gün 39-40, 39-40. Kegen gerçekten hazretke çıkamamdı. Gerçekten hazretke çıkamam. Bir gün şimdi mazlam, şimdi ne yok. 39-40 derece ıssığım çıkıyor yatıp da hazretke çıktım. Hazretke en iyi çıkamam desem. Bana bu onu yağım işip gidiyordu. İşip gitken adam endi oturaman desem, hojetga oturaman desem, o'zim buksa sohasida mana bu yoqda teshilib ketdi o'zim. Teshilib o'zimiz teshilib ringlar shunday o'qib boshladi. Ring o'tganmi? Ha. Ring. Endi uy shu men o'tirgan joy to'la bo'lib ketdi. Endi tog'araga sosiz masalan o'sha bir tog'ara to'lardi masalan. Ring bu, ring, qonlar oqib, o'zini qo'rqib chiqarib olganda. O'zim qo'rqib ketganman. Aya mashinaqang bo'layapti deb. Qo'rqib ketganman. Mashinada xuddi tish, mana bu bo'ch, teshilgan bo'chkadan suv oqadi-yu, o'shanda o'qib yotdim mana shunaqasi. Keyin srazi skori chaqirdik. Skori chaqirdikda keyin Shahmatda meni tog'am bor. Qaytib kelsak o boradi, doktorlarga bo'lsa ham boradi, o'sha qiladi, orqamizdan yuguradi, yordam qiladi ko'p. Skorini chaqirdikda keyin tog'amga ham telefon qildik. Sabozi mazasi bo'lmadi, mana shunaqangi oyog'i yorilib ketdi deb. Keyin skoridan oldin tog'am yetib keldi shaharadan, keyin orqasidan skori ham yetib keldi. Kechasi 12 birlarda keyin ketdik deb. Nimaga? Zafarga ketdik. Safarga ketdik deb o'shanda ham ishtaha yo'q. Ishtaha yo'q, yotib qolgandim. 2019-yil birinchi yotganimda umuman ishtaha bo'lmay, koma holatiga ham tushib qolganman. Xuddi Afrikada och qolgan, ochlikdan yurgan odamlar bo'ladi, qovurg'alar sanaladi ketadigan. Xuddi o'shanaqa bo'lib ketdim. Aralab ketdim. Aralab ketganman, qovurg'alarim sanalib. Mən bu manetlərim, biləklərim osulub, indi özümə yarasa yürməsəm də, özümə yarasa sadəcəni məsələləb yürərdim də indi. Yəni sağlıq üçün yəni məsələlər qoyub yürərdim. Mən isə biləklərim osulub qoyğan. Yəni qovuraqlarım çıxıb getkəndə, sənəli deyəndə cavab getkəndə. Şəhərlər bolğan. Mən gördüm, oturub indi. Tamam. Oz 5 milyon mu 6 milyon pul ajratış kerak, davlat prezident qarori bor-ku. Shu kambag'allarga yordam berish. Shunaqa berdim, bermadim? Yo'q, hali berilgan yo'q, endi berib qo'ydim. Beramiz dedim. Kanon keldimi? Kim? Mahalla komitetining raisi edim. Bironta odam keldimi bu yerga? Yo'q, hali kelgani yo'q, endi berib qo'ysa kerak menimcha. Hali beramiz deb. Birinchi mahalla komiteti sizlarni yozish kerak, tushundingizmi aynan? Ki u mahalla komiteti yozsa, kim hokimiyatga chiqaradi, hokim pul ajratadi sizlarga. Xonamlarga ham ayollarga aytish kerak, borsin mahallaga. Yozdirib qo'ysin. Masalan, mana sharoit, sharoit biladi hamma, to'g'rimi? Yozdirib qo'ysa, keyin hokimiyat pul ajratadi. Har oy yiligami, 6 oyga pul ajratadi. Qiynalgan odamlarga-da. 5 ming 6 ming bo'lsa ham, buni o'zingiz to'g'ri bora yaloq chiqib turadi. To'g'ri. Inshaalloh yaxshi bo'ladi, ko'zi. Xolisi shu kalaska va debutga qilib turib. Bitta noutbukdan qurish kerak ekan. Bu pul qancha bo'lsa bo'ladi? 600 dollar, 500 dollar. 500 dollar bo'lsa bo'ladimi? Ha, yaxshi chiqdi.
Notebook mas katta kompyuter olish kerak edi. Ikkalasining narxi bir xil agar yaxshi jarsan olmoqchi shuna. 500 dollar, 600 dollar. Kompyuterim bo'lar edi, notebook notebook yaxshi-da, oladi, o'tirib qolgan joyiga. Notebook yaxshimi, qaysi biri? Notebook yaxshimi? Hamyurak. Ikkalasini ham ulab olsa ham. Shu boshlanishiga butka ochib shu kompyuter xizmatlarini ochmoqchiman. Keyinchalik 1 yil, 2 yil ichida yana ishlab bitta sastav tutib to'ylarga chiqishgan. O'zim yetadi. Maşallah. Toylar ne iş? Toylarda şu kampit, şu toylar, toylarda şu arslardan sesler tuzu alıp diyelim ben de. Müzikasını ona kadar koyup diyelim. Müzikalar koyup diyelim. Ona kadar kurulur sana? Hı. Resimler çıkar diyelim kalıp. Buna da buna şey yok. Ya da sana bir de toykana kalır sen. Hı, bir de toykana. Hı. Düşünmedim. Akukarı yok, bitti uzayım mısın? Farzantlarda? Benden kegen tortta singlim var, kegen bitti ukan var. Bir de farzant. En kattasi. Olsa olsa bilesin sen bunu. 4 tasini? 5 ta. 3 ta singlim bor. Bitta ukam bor. Keyin men. Bu en kattasi seniki, ha? Ha. Ukalaring yaxshi ko'radimi? Ha, hammasi yaxshi. Ha, tug'manmasa? Yo'q, yo'q. Hammasi yaxshi. Maşallah. Hozircha men temir daftarda turmaymiz. Temir daftarda har doim turish kerak-da. Temir daftarda turmasa bo'lmaydi-da. Bilmadim bizga shunaqa deyishdiki, orada chiqarib yuboriladi, orada kirgiziladi deyishdi. Yo, yo, u bitta temir daftarga spiska tuzilsa, masalan, kam ta'minlangan oilalarda turish kerak. Endi kam ta'minlangan oilalar eski masalan, nima deydi, to'q bo'lib qolmaydi-ku. Hokim bizga hokimiyatda beryapti-da. Tikuv mashinasi, dazmol, shu uyda masalan, turmush o'rtog'iga yordam berish sifatida. Qiziqish kerak. 5 ta bolam bor, bu kattasi. Bundan keyin 3 ta qizim bor. Keyin yurib-yurib hayotim usulan, hozir kichkinam bor, 4 ga kiradigan o'g'ilcham bor, kichkina. Xo'jayinim mol bozor qilardi, hozirgi kunda umuman ishlar bo'lmay ketdi. Keyin tajalar bo'ldi, boshqa bo'ldi, orqaga ketishimiz. Keyin Rossiyaga borib keldi, Rossiyaga bordik, bu ko'maga tushib qoldi. Ular pul jo'natdi, biz rosa qiynaldik. Uni mahalla deb yordam berarkan, biz narsani bilmas ekanmiz. Xo'jayinim jo'natdi, buni aytmadik, lekin gripp dedik, bularni rosa qarat konsert qildik. Keyin bu yil kontraktiga qiynaldik, o'zimiz medkollejda o'qiydi. 5 million kontraktimiz bor. Keyin mana bu yil yoshlardan berdimmi, 3 million yaqinda 3 millionga kontraktiga yordam oldim. Kim davlat hokimiyatmi? Hokimiyatmi? Yo'q, deputatlardan mana mahallaga yozdirib, boshqa 3 million bu yil mana endi yordam puli oldik. Kemal Xo'jayinim yana bir 5 ta bola ishlovchimiz yo'q. Buni tashlab ketolmayman. Buni tashlab ketsam choy poyiga qiynalib qoladi o'zi. Ishlamayman. Keyin har kuni to'g'risini o'zini olib aytsam uyalanib, uyaladi. Pampers ishlatamiz. 2-2 pampers ketadi. O'qitdi, kollejda o'qidi, Mirzo Ulug'bekda Toshkentda yotoq yaramay qaytib keldi. Hozir har kuni 2 mahal pensiya olamiz. Sirraz va 500 mingiga o'ziga dori darmon, spirt hamma narsasini olamiz. Pensiyasi qancha? 694 mingmi, shunaqa. Ha. Ya yosh, ya muziga ketadi. Kecha davlinasini o'lchatsak, dard boshim og'riyapti dedi, davlinasi tushib ketibdi. Kecha borib, keyin bizga pensiyasini jindesiga borib, mayda chudasim qildik. Yaqinda dadasi Rossiyaga ketdi, bugun 1 oy bo'ldi. Borgandan ishlari bo'lmay, hozir damlamiz dedi. Siqilmasin deb pul yo'q deb aytmadik. Lecheniya yozdirdik-ku, lecheniyasini hali olganimiz yo'q. Endi olamiz. Qona kamayibdi dedi. Banitsaga bo'lsa lichini kelishib o'tirib ketamiz. Banitsaga sharoit bo'lsa buni olib yotish kerakda. Endi o'zimizda olamiz. O'zar mestrlar kelib qilib ketaveradi nima kerak? Na, ko'chamizda doktor bor, endi qo'liga berasiz, qilib ketadi. Shunaqa. Voy, lichinida yuramizda. Hokimiyatga aytmagansiz shunisa? Yo'q. Hokimiyatga aytish kerak, o'zi prezident qarori bor-ku, shu qancha 5 million 6 million hozir uni o'qib beradi, pul chiqarib berish kerak. Birinchi mahalla komitetiga aytish kerak. Mahalla komiteti qog'oz yozgandan keyin hokimga keyin pul beradi. Siz Zafarga qarashli, Zafarni hokimiyatiga qarashli. Ha, Zafarga qarashsan. Zafarga qarayman. Noyito. Chin. Tushunarli. Inshaalloh uni qilmanglar, tushkunlikka tushmanglar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz o'zimizda gaplashib qolamiz hozir mana mahalla komiteti bilan. Keyin bizni odamlar ko'pchilik kuzatadi. Inshaalloh kimda qancha bo'lsa yordam qila olamiz. Men bularning kartasini oldim, hozir kartani joylashtiramiz. Kim qancha qilsa. Keyin yana xudo xohlasa biz kelamiz o'zimiz. Biz Begobodda ham shunaqa odamlar bor, endi puli bor, boyodonlar bor, shu Alloh yo'lida qiynalgan, nochor oilalar masalan, mana muhtojlik puliga. Shunaqa oilalar qidirib yuramiz-da.
yoksa birse o kere inşallah teşkil edemez. Ramazan kere yaptı inşallah. Hem de böyle Ramazan kere yaptı inşallah. Ramazan ayı çıktı. Elhamdülillah. Sizlerle minima 10 martala kaytarsın Kudaya. Şimdi hazır Züyem köp odam var. Anlama desem işlemiydi de. Soğulam işlemiydi de. Bu yani o yok işlemesin için kazanlı var. İşlemedi yani. Harakati bor, kompyuter printer dedi, shoshmay tur dedi. Bahorgacha dadamiz biz qarz bilan ketganda, qarzdan bahorgacha chiqib olsak dedi, bitta kompyuter printerini olib beramiz dedi. Ish qilaman dedi. Maktab yonidan anaqa ochib olaman dedi, boshqa qilaman dedi. Xudo xolasa hammasi bo'ladi. Xo'p deyman, endi xo'p deymiz. Bo'ldi, o'sha niyating mush ushlagan-ku. Kompyuter ham bo'ladi, aroqchi hammasi bo'ladi. Bo'pti bu. Aha. Zo'r bo'ladi. Hech qachon tushunga tushmagan. Harakat qilaylik desek 1.5 ming ekan, 1200 dollar ekan dedi. Endi arabani shoshmay turgin desam, yana ham baribir uni qilyapti. Olamiz, arabasini ham kompyuter hamiz bo'ladi. Tushkun tushkunlikka tushaman, inshaalloh hamiz zo'r bo'ladi. O'ziga bitta dini plastik ochirish kerak edi, o'shani arabacha bilan unga yig'ish kerak, Bitta karta sizda ekan, xolos. Bitta meniki, men anovi 3ta voyaga yetmaganim bor-da. 8-sinf, 6-sinf, 4 yoshim bor. Bolalarni pulini yugurib, yugurib, boy endi kecha tushirib berdi, bir oylikda. Bozaya dedi, bolalar pul, unga endi sen tegmay turgan, menikiga dedim. Bog'chaga boradiga ukingga kiyimini qilaylik desam, o'zimga qilib bering dedi. Endi ertaga plastik ochirib kelaman-da o'zingga. Yo, bitta xumo ochirib kelsiz, sizniki ham turadi, xumo ham turadi. Bu xumoga tushganda yig'ilib, o'sha kompyuter, printer va shu narsalar kerak bo'ladi, mana shu narsaga. Bitta karta ochdirsiz agar, menga tashlab yuborsangiz. Bu xumo o'zingiz sifatli bo'ladi, to'g'rimi? Tashlab yuborsangiz, men bu video ertaga mana tashlab qilamiz. O'sha paytda o'sha seni hozir xonalar kartasi emas, seni o'zing kartangga qo'yib yuboramiz. Bo'ldi ko'rsin. Sizlarni telefon nomerlarga ulatib qo'ying. Pul teshib turadi. Qanday o'ylayapti qancha pul chiqadi hammasini. Shunga qarab klik bo'lak qilar ular inshaalloh. Hatto boshqa xizmatlar yo'qmi? Xo'l-pullar bilan bitta xizmat bizga yo'qmi sizga? Xizmatlar. Bo'lsa aytavering biz. Masala qanaqa xizmat yo'q. Yana nima qayta qiynalasizlar, nimalar bo'lyapti o'zi? Masalan, katta o'rta anaqa yo'qlar bor, akamlar yo'q, to'g'rimi? Siz ayol kishisiz, shuncha bolalar qarayapsiz-da endi. Bular yordam beryaptimi? Yo'q, yo'q. Hech kim yordam bergan, to'g'rimi? Aka-uka, akalar. Hamma o'z yo'lida. Endi hammani o'zini tashvishi bo'lib ketganda, sizga hech qanday yo'q. Siz bir o'zingiz hozir hammaga qarayapsiz. Ha. 5ta bola. Tirikchilik faqat shu sut qatti bo'lyaptimi? Yo'q, molimizni sotib qo'yganmiz. Molimizni sotib qo'ydigan bu yil qiynaldik. Molimni sotib, kamginasini yo'l kira qildi, qo'shnilardan puli qarz va ketdi. Shu bolalar puli kecha tushdi, buni pensiyasi. Shunga kechagida buni pensiyasiga kamgina produkti chaqib oldik. Qolganini endi plastikka 500 ming tushibdi dedi. Endi ertaga yomg'irlar tinsa, ertaga qolganini qilamiz-da, qolganiga kamina bo'lsa lichenini olamiz dedi. Shu hozir shu mashina o'zim puli bilan yetkazib turibmiz, kam-kam qilib. Eng katta farzandingiz-a? Kattasi-da. Mahallaga bir ikki chiqdim. Hech bo'lmasa bolalarni pulini to'g'irlab beringlar. Hech bo'lmasa moddiy yordam qilinglar. Biz sal oyoqqa turaylik desak bo'lmaydi, boshqa qilmaydi dedi. To'rt oy padirat tushirdim. 5-chi oy ham men aytdim, oxiri ana shu dokument topshirganimga ham 50 ming, 100 ming ketyapti dedim. Men bekkarga topshiryapman dedim. Keyin yana topshiring dedi. Yana men topshirsam dedim, men yo'l kira qilyapman, zafarlarga borib kelyapman. Degandim, kechagi safar keyin yo'q, 500 ming kecha tushibdi. 5 oy topshirdim, 6-chi oyga mana tushibdi endi bolalarning puli. Bolalarning puli qancha tushibdi? 3ta bolaga 500 ming kecha tushibdi. Bir oylik pulmi? Hammasi 500 ming, 3ta bolaga. 3ta bolaga shuncha ekanda. Necha yosh qolgan bolalaringiz? 4 yosh, 12 yosh, 14 yosh. 3tada endi. Eng kichkinasi 3ta. Ha. 3ta. Hali ham bog'chanikini bepul qildirganman. O'zi 5ta farzandingiz bor. 5tada. O'xshaydi. Mahalla kompyuter qaytdi bu. Nargi bitta, uchinchida. Uchinchida? Ha, endi u ichkariga. Navoiy uchinchi bo'lim. Uchinchi bo'limda. Hozir bu nechinchi bo'lim hozir? Mana shu Moskva yetasizlar-ku, men Moskva ko'pridan o'tasizlar, keyin chapga ketadigan yo'l, kanal bo'yidan yo'l. Ha, ha, ha. Mana shu yerda shu borilganda. Voy, biz siz aytdingiz-ku, bu yerdan mana yerdan o'taylikmi? Mustus men aytdim, Mustusdan o'tib dag'as ketamiz. Mustusdan o'tmasa to'g'ri ko'chada deyaptilar. Mana shu yerdan borib yana bunday to'g'ri, Mustan to'g'ri kirib o'zimda yo'l bo'lsa, yo'ldusdi chap tomonda. O'sha Moskva yaqinmi? Mana shu Moskva kirib ketiladi. Ya bo'ldi bo'ldi, biz Moskva o'rtasida kirib ketamiz. Ha, shaharliklarga kelyapti, o'sha shaharliklar, ana shu ko'chalarda-da. Uchinchida. Kirib chiqib ketamiz, qanday kirib o'sha sarozda. Hali gaplashib ko'rishim oxirida. Rasmiy nomer bormi sizda?
Raisdan raisni topa olmaymiz uju. Telefon nomerini olaring. Ya, qiyin narsa, ular chetda yashaydi. Ular chaqirib olib kelib olamiz. Raisni o'zi. Ya, pasporti bormi? Raisni o'zi, o'zimiz amakimiz o'g'lida. 91 lik. Borkan Telegram rasmi. Telegramda borkan. Mana yana borkan. Rustamni gulpasida ham ayay gulpa ochdim dedi. Unaqa qilmadi. Ota-onasi yo'qmi-kan bu bolani deb aytadi deyman-da uyalaman. Ya nimaga? Hammani boshga tushdim. Hammaga, hammani boshga tushdim. Nima desam ekan? Allah kimgadir shunday sinaydi dedimi? Sinov dedimi? Prezidentga 35 74 71. Bunu çıkmayın, kılavuz. Evet, telefon kullanmışsın. Yok yok, çıkmayın ki, utanmadı işte telefon. Benim YouTube kanalım var. İnternet var mı yok mu? Telefon. Var, var. O eski videonun kanalımızı özellikle kuruşsun. Kırgın da, bomburu yollaş. YouTube'da bomburu bek yollaş mısın, çıkart. Var, var. O eski ağzı üye var, madaşı koyar mısın inşallah? Yette, kupla bulaş. Haması bulaş. Haması bulaş, sekin sekin. Neşte adam var Telegram'da? Telegram'da mı? 300 tane aşağı. Abi 100 bin tane aşağı adam var. Ya da Rusya'da ya da Rusya'da ya da ne koyuyorlar. Ben de aç kaldım. Yani kapatıcı oldu aç kaldım. Nasıl duramaz? Boru mahallelerden kapılaş kurulduk için. Hocam nasıl vesip duramaz telefonumda? Biz mahallelerden kapılaş kurulduk. Kudan kolatsa kıbır adı mahallelerden kurulduk. Kim kip kip duramaz şimdi. Uşan ben de umuyorum sana tıkıyla.